Navoiyga. 4 metrli shotkamiz ham bitdi. Bu yoqlarga Schumacher reduktor qo'ydik. Shotimni o'rniga. Kardanlari, bu yoqlari hammasi xudo xohlasa cho'tki bo'ldi. Endingi xudo xohlasa egasiga jo'natamiz. Kimga yana kerak bo'lsa, mana yana bitta shotkamiz bor. 3 metrlik tayyorlab beriladi. 3 metr, uch yarim metrlik. Manzil Namangan viloyati, Norin tumani. Xo'p, pullarga keladigan bo'lsak, mana bundaqa ta 16 ta 25 larga ham tayyorlab beramiz. Bir yarim, ikki, ikki yarim metrlik. Bularda mini texnikalarga 22 milliondan, bu kattalar 28 milliondan kelishiladi.